Navoiy viloyati hududida qoradori 2022 keng ham rovli tezkor profilaktik tadbiri davomida navbatdagi ko'ngilsizliklarning oldi olindi. Ko'rinishidan beozordek ko'ringan mana bu kimsaning yonida giyohvandlik moddasi topildi. Moddalar tegishli tartibda Karmana tumani ichki ishlar bo'limiga topshirildi. Yo'lovchining manziliga yetib olish uchun mo'maygina yo'l kira haqqi taklif qilishi afsuski haydovchida hech qanday shubha uyg'otmadi. Matiz rusumli transport vositasi ham bu safar ko'zlangan masofaga yetib bora olmadi. Qayerda oldingiz buni? O'zim aytganman. O'zingiz ekansiz? Qayerda ekansiz? Farqasov. Farqasovda? O'tman birga qo'shib keldim. O'shani ko'zimdan. O't bilan qo'shib kelgan. Qaysidir yo'lovchining yonidan giyohvandlik moddasi topilsa, kimningdir yonidan pirotexnika vositalari chiqadi. Ammo mana bu yulduzni benarvon urmoqchi bo'lgan xorazmlik kimsaning qilmishi hammasidan o'tib tushdi. Bahonani esa qo'shtirnoq ichidagi qahramonning o'zidan eshitamiz. To'pponchada biza nimaga qumga dam olishga chiqqanmiz, shu do'stimniki, do'stim olib chiqqanimdan mashinada, men mashinamda ketganmiz, shu bilan qolib ketgan. Esimda yo'q-da, o'zimni ham esimdan chiqib ketgan, uni ham shu bilan yotuvdi bu. Shu qushotish chop chiqqanmiz, shu bilan qolib ketgan mashinada esdan chiqib. Yo'larimiz bexatar bo'lishida yo'l patrul xizmat xodimlarining hissasi katta. Ular nafaqat avtohalokatlarni oldini olishda, balki ko'plab kishilarga tashvish keltirishi muqarrar bo'lgan giyohvandlik moddalari, to'pponcha va boshqa g'arazli maqsadlarda foydalaniladigan vositalarni ham aniqlab, xavfsizligimizni ta'minlashmoqda. Bugun Sabina Xo'jayeva, G'olib Bahronov, Navoiy.